Paketga solib beraymi, faqat pulli. Qancha ekan? 300 so'm. Men to'layman paket pulini. Mana 300 so'm. Paketingizga 300 so'm to'lov qildim. Endi nomeringizni berasiz? Voy, rahmat. Yozib oling undan. Nechi? 97 lik, 3 ta 0, 4 ta 0. Bemalol. Pul bo'sar ekan. O'lsan, o'l. 300 so'mga aldanding, a? 5000 bersa nima qilayding? Narxing 300 so'mmi sani? O'rab tashlar aka, qizimni sinab berganingiz uchun rahmat sizga. Bergan pulimga roziman. Bu go'zalligim umrimni oxirigacha meni boqsa kerak. Bu go'zallikni ehtiyot qiling. Siz esa qizlardan ehtiyot bo'ling, shef. O'rab tashar. Ismi chiroyli ekan lekin. Mana, sizga qo'yni quyrug'idan bitta somsa berdim. Endi nomeringizni berasiz? Voy, rahmat. Yozing. 3 ta 1, 4 ta 2, qalbim seniki. O'rab tashar aka, nahotki siz buni uddaladingiz? Nimani? Qalbimni egallab qo'ydingiz. Yo'q. Sizsiz dunyo qorong'i endi. Manga qara. Sen bilan ishimiz tugagan. Endi bor, meni bezovta qilma. Bor, yo'qol. Telefoningizga 750 so'm paynet qildim. Endi nomeringizni berasiz? Mayli, yozing. 3 ta 4, 4 ta 9. Hayolim o'g'irladi bitta ho'kiz. O'rab tashlar ekan. O'sha kuni 300 so'm berganingizdan beri yuragim xasta. Sizsiz qalbimni свет i o'chgan. Man nima qilay? Yoritib bering ichiga donak, alaf qo'shib bering. Bor, yo'qol, san bilan ishimiz bitgan dedim. Haydang. Ustoz, qizlarni o'rash yo'lini bizga ham o'rgating. Sizlarning eng katta kamchiliginglar sochinglarga shakar choy surtib yurasizlar. Man esa Mofisni mana shu shampunlardan foydalanaman. Mana bu amino keratin. Bunda sochimni yuvsam, mayin, silliq qilib qo'yadi. Sochimni yuvib bo'lgandan keyin fen quritishdan oldin bundan sepaman. Sochimni kuydirmaydi, rangini o'chirmaydi, o'zida shirin hidlar tarqatadi. Chigal, mana bunaqa taralmaydigan sochlarni ham shuni sepsanglar bir pasda taraladi. Mana shundan ishlatinglar, ishoninglar, ishinglar beshga bo'lib ketadi. Ba'zida qo'rqib qolaman. Ishqilib mana shu chiroyim o'zimni boshimni yemasa bo'ldi deyman. O'rab tashlar ekan. Qalin pulisi qancha ayting, qancha desa beraman, faqat maniki bo'ling, iltimos. Manaqa kelsan, manaqa kel. Maniki bo'lasizmi? Ey, naynikki bilaman. Maniki Aka, mana aka, ha, aka, mana qizingizni oling, jonimga tegib ketdi. Mana pulingiz, mani tinch qo'ysin bo'ldi. Aka, pulni olaman, qizni olmayman. Nimaga? Man o'zi bezor bo'lganimdan sizni gaplashganman. Bu shunaqa, sevsa qo'yib yubormaydi. Kechiring meni, go'zal qiz. Yuragimni egalladingiz. Sevib qoldim sizdan. Ismingiz nima? Qulog'ingizga aytaman, yuring. Sevib qoldim, keyin aytaman. O'lay. Buni yuragi ham проходной двор ekanda. Rahmat aka. Bobur? Bormisan, e, to'yingdan keyin umuman ko'rinmay qolding? Ha, qo'shilib tur o'rtoqlarga. O'zgarib ketibsan. San ham o'zgarib ketibsan-chi, semirib qolibsan. Ko'tarmaysan. Bobur? Nima bolalarga qo'shilmaysan? Gruppada ham yozmaysan. Yo kelin bilan o'zimiz gaplashib qo'yaylikmi? Qo'ling sinsin. Bobur? San nima uylanib choyxonaga bormaydigan bo'lib qolding? Shunchalik uy yigiti bo'lib qoldingmi san? Ahmoq. Ko'cha. Shuncha qolib ketdingiz, dadasi. Jo'ralaringiz oldiga borasizmi? Yo borasizmi? Hech qachon. Ha, bo'ldi, tushundik. Tushundik. Nimani tushunding? Nimani tushunding? Nimaga o'zgarib qolganingni? Xotinimni oldida mardona sizlarga tushuntiraman. Ushaman uni. Xotinim miltir yog'idan olib keldi dedi, olib keldim. Сгущёнка sidan olib keling dedi, olib keldim. Mayonnezidan olib keling dedi, miltirnikidan olib keldim. Sariyog' qolib ketdim. Ha, sariyog'ni ham aytaman hozir. Sariyog'idan dedi, olib keldim. Endi menga qara. Choyxonaga o'tirsak bir kunda qancha pul ketadi? 500. 500 ming ketadi. Amma man uni oldim, bir oy mazza qilib xotinim bilan yeyman. O'rtoqchilikchi? Ya o'rtoqchiligingga o'rtoqchilik emas. Sanlar menga tug'ib berasanmi? Yo'q, e, sen jinnimisan? Mani yiliga pang'illatib tug'ib yotibdi. Yur. Ketdik, dadasi. Bo'ldim devona, vanna, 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 vanna.